Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugungi обзор imizda скидка ga tushgan 60 talik chinni набор larimiz haqida gaplashib o'tamiz. Chinni набор larimiz, 4 xil chinni набор imiz bor. Xo'p, обзор ni boshlashdan oldin eslatib o'tamiz. Videomizga like, videomizga комментарий, kanalimizga подписка, telefon raqamlarimiz 97 628 88 08, bemalol aloqaga chiqib ma'lumot olishingiz mumkin. Do'konimiz manzili Qo'qon Farobiy bozori, 20-do'kon. Kelib bemalol xarid qilishlari mumkin. Bu 4 xil chinni набор imizga доставка sini ham 12 ta viloyat bo'yicha qilib beriladi. Xudo xohlasa, narxini videoni oxirida aytib o'tamiz. Videoni oxirigacha ko'rsalaring, xudo xohlasa. Xo'p. Piyolasi ko'rishlari mumkin. Juda ham ajoyib, sarg'aymaydi, qoraymaydi, sifatiga garantiya beriladi. Piyolasi набор ichida 12 ta bo'ladi. Kosasi. Kosasi набор ni ichida 12 dona bo'ladi. Firmasi Elita. Tarelka 6si набор ni ichida 12 dona bo'ladi. Tarelka 7si набор ni ichida 12 dona bo'ladi. Овальный sasi набор ni ichida 4 dona bo'ladi. Салатница si набор ni ichida 6 dona bo'ladi. Ko'rishlar mumkin. Choynagimiz набор ni ichida 2 dona bo'ladi. Zarlari ko'chib ketmaydi, o'chmaydi, boshqa bo'lmaydi, hech narsa qilmaydi. Yuvib-yuvib bemalol ancha yil xizmatlarni qiladi. Yuvib-yuvib ishlatishlari mumkin. Pichoq bilan qirib ko'rsatgan bo'lardik, lekin vaqtimiz ziqligi sababli keyingi набор ga o'tamiz. Keyingi modelimiz G6 modelimiz, скидка narxda ham доставка si ichida 1,5 million, 2 millionlik sotgan chinni набор larimizni скидка narxida va доставка si ichida, videoni oxirigacha kuzatib boringlar. Xo'p, G6 modelimiz piyolasi ko'rishlar mumkin. Juda ham chiroyli. Elita firma. 12 ta bo'ladi набор ning ichida. Kosa. Kosasini ham ko'rishlar mumkin. Набор ning ichida 12 dona bo'ladi. Elita firma. 6li tarelkamiz набор ning ichida 12 dona bo'ladi. 7li tarelkamiz набор ning ichida 12 dona bo'ladi. Овальный набор ning ichida 4 dona bo'ladi. Салатница набор ning ichida 6 dona bo'ladi. Gullari o'chib ketmaydi, boshqa qilmaydi. Pichoq bilan qirib ko'rsatgan bo'lardik, lekin vaqtimiz ziqligi sababli bunday ishni qila olmaymiz. Sifatiga garantiya beriladi. Choynagi набор ning ichida 2 dona bo'ladi. Keyingi набор imizga обзор ga o'tdik. Keyingi набор imiz L6 набор imiz. Elita firma ko'rishlar mumkin. Обзор ni boshladik. 6li tarelkasi набор ning ichida 12 dona bo'ladi. 7li tarelkasi набор ning ichida 12 dona bo'ladi. Овальный si набор ning ichida ko'rishlar mumkin. 4 dona bo'ladi. Салатница набор ning ichida 6 dona bo'ladi. 6 dona. Piyola набор ning ichida 12 dona. Kosa набор ning ichida 12 dona. Va choynak набор ning ichida 2 dona ko'rishlar mumkin. Sifati juda ham a'lo. Bu yuklarimiz, xudo xohlasa, soni cheklangan. Tezroq ulgurib qolishlarini so'rab qolamiz. Endi 4-modelimizni обзор qilib o'tamiz va narxini videoni oxirida aytib o'tamiz. Keyingi modelimizni ko'rishlaring mumkin. L3 modelimiz. Ortiqcha maqtash kerak yo'q. Shunchaki ko'rsatib o'tamiz. L3 modelimiz juda ham chiroyli chiqqan. Elita firma. Keling. 6 litrlikasini ko'rishlaring mumkin. Набор ning ichida 12 dona bo'ladi. Xo'p, 7 litrlikasi. 7 litrlikasini ko'rishlaring mumkin. Набор ning ichida bu ham 12 dona bo'ladi. Sifatiga, boshqasiga umuman o'ylanmaysizlar, garantiya beriladi. Овальный sasi 4 dona bo'ladi набор ning ichida. Салатный sasi набор ning ichida 6 dona bo'ladi, ko'rishlaring mumkin. Juda ham chiroyli, juda ham sifatli bo'lgan. Скидка narxida, доставка si narxini ichida. Ko'pchilik bizdan доставка so'ragandi. Ko'rishlaring mumkin. Piyolasi набор ning ichida 12 dona bo'ladi. Kosamiz ham набор ning ichida 12 dona bo'ladi. Ko'rishlaring mumkin. Gullari juda ham chiroyli. Choynagini ko'rishlaring mumkin. Набор ning ichida 2 dona bo'ladi. Ko'rishlaring mumkin. Скидка ga tushgan 4 xil modelimiz. Bularni narxini, 60 talik chini набор imizni narxini, 4 xilini narxini 950 mingdan, доставка si ichida, 12 ta viloyatga xudo xohlasa yetkazib beriladi. Faqatgina sotilgan narsalar qaytarib olinmaydi, eslatib o'tamiz. Sotgan mahsulotimizni qaytarib olmaymiz. Sifatiga garantiya beriladi. Sinib, uchib, boshqa qilib bormasligiga ham garantiya beriladi. Faqat gulini, yoqqan gulini tanlab заказ qilishlari mumkin. Telefon raqamlarimiz 97 628 88 08. Заказ berish asnosida o'zlariga yoqqan gulni tanlaysizlar degan umiddamiz. Oldin доставка xizmatimizni yo'lga qo'ygandik. Ko'pchilik unaqa ekan, bunaqa ekan degan yo'q. Mana ko'rishlaring mumkin. Videodagi gul yetib boradi sizlarga. Ortiqcha gul yoki boshqa gul yoki sifatsiz narsani chiqarib yubormaymiz. Hurmatli obunachilar, sizlar tanlagan narsani, tanlagan mahsulotni biz chiqarib yuboramiz va biz aytgan gaplarimizga sarg'aymaydi, yollimaydi, sinmaydi, chachramaydi, sinib bormaydi, uchib bormaydi. Xo'p, yana nima desam, zarlari o'chmaydi, yuvib ancha yil ishlatishlar mumkin, ancha xizmatlarni qilib beradi. Biz aytgan gapimizga garantiya beramiz. Agar sizlarga biz tarafdan sifatsiz mahsulot bo'lsa, mahsulotimizni qaytarib olamiz. Iltimos, shu narsalarga juda ham e'tiborli bo'lasizlar degan umiddamiz. Do'konimizni manzili Qo'qon Farobiy bozori, 20-do'kon. Kelib bemalol xarid qilishlaring mumkin. Faqat bu скидка ga tushgan narsalarimizni soni cheklangan. Ulgurib qolishlarini so'rab qolamiz. Скидка miz shu mahsulotlarimiz tugaguncha davom etadi. Kuni belgilangan kuni yo'q. Rahmat, sog' salomat bo'linglar.